30 savolga qaraymiz. Elementning oksidlanish darajasi plus 3 bo'lganda elektronlar soni 10 ta bo'lsa, uning nukleonlar soni qanchaga teng bo'ladi? Demak, oksidlanish darajasi plus 3 bo'lgan vaqtda elektronlar soni 10 ta. Uning nukleonlar soni qancha bo'ladi deyapti. Demak, 3 ta elektronni yo'qotgan holatda bo'layapti. 10 ta elektron. 3 ta elektron yo'qotmasdan oldin, ya'ni normal holatda elektronlar soni 13 ta bo'lgan. Demak, normal atomda 13 ta elektron bo'lgan bo'lsa, atomda bilamiz, proton va elektronlar soni teng. Ya'ni atomda protonlar 13 ta bo'lgan bo'lsa, ionda ham 13 ta bo'ladi. Ionda faqat elektronlari kamaygan bo'ladi. Va neytronlar sonini toping degan bu joyda nukleonlar sonini. Endi bu tartib raqamdan kelib chiqqan holatda ishlangan, ya'ni hisob-kitob orqali neytronlarni topib bo'lmaydi. Ya'ni davriy sistema orqali ishlangan. Demak, protonlar soni 13 ta degani bu tartib raqami 13-chi bo'lgan element, ya'ni alyuminiy. Alyuminiy bo'lgandan keyin massasi 27, tartib raqami 13. Demak, protonlar 13 ta, neytronlarni topish uchun massa 27 dan protonlar 13 ni ayirsak, neytronlar 14 ta bo'ladi. Demak, 13 ga 14 to'g'ri javob A javob bo'ladi.